Assalomu alaykum aziz atomichilar. Hozir men o'zbekcha talqinda atomik kompaniyasidan qanday pul olish va strukturani o'rganish sistemasini tushuntirib o'taman. Yana men efirda atomik iqboli. Tarmog'imiz asosan binar sistemasi bo'lib, xuddi super magazindek gap. Bizani har birimiz super magazinimiz bor degan gap. Asosan o'zingiz a'zo bo'lganingizdan so'ng bizani kompaniyamizdagi mahsulotlarni ko'rib chiqasiz. Mahsulotlarimiz 400 dan ortiq mahsulotlarimiz bor. Har bir haftada bir bitta mahsulotlar asosan ko'payib boryapti. 200tasi parfyumeriya mahsulotlarimiz, 200tasi dori-darmon, biodavka, bavavka mahsulotlarimiz. 200ta o'sha 200ta dori-darmonlarimiz ilmiy tadqiqot institutida Koreya davlat nazorati ostida ishlab chiqarilgan ishonchli va brend mahsulotlari. Kasalliklarni davolaydigan, o'sma kasalliklarni, og'ir kasalliklarni, kelayotgan kasalliklarni oldini oladigan biodopavkada dori-darmonlarimiz. 200tasi yoshartiruvchi, oqartiruvchi, go'zallashtiruvchi parfyumeriyalar, Germaniya test, dermatest tasdiqidan o'tgan mahsulotlar. Har bir mahsulotlarda o'zini 35% PV-lari bor. Har bir mahsulotda har xil PV-lar bor. Endi o'sha mahsulotlarni, har bir mahsulotlarni o'zingiz ola turib, o'zingiz 300 bonus qilishingiz kerak bo'ladi. Bu 300 bonusi bo'lib-bo'lib qilsangiz ham bo'ladi. Birdaniga olsangiz ham bo'ladi, yo 1 yil, 5 yil oralig'ida mahsulot olsangiz ham bo'ladi. Bu PV-lar bir umr o'lmaydigan PV-lar. Bizani kompaniyamizdagi PV-lar umuman o'lmaydi. Faqat daromadli PV-lari marra balans-balansga yetganki kuyib ketishi mumkin, lekin shaxsiy PV-lar umuman o'lmaydi. Ana endi o'zingiz 300 bonus qilganingizdan keyin kompaniya sizga bu 300 bonus qilganingiz uchun daromad bermaydi. Har bir mahsulotda o'zingizni kartinka sumkangizni o'zingizni nomingizga olib, o'zingizni 300 bonus qilishingiz kerak bo'ladi. Bu 300 bonus qilish davomida har biringiz mahsulotni qanaqaligini qo'lingizga ushlab ko'rib, iste'mol qilib ko'rib, mazasini, suyuqligi, quyuqligi, turishi, ta'sir doirasi, doirasi va tarifini hammasini bilib bo'lasiz. Ana endi 300 bonus qilganingizdan keyin o'zingizga daromad eshiklarini ochasiz. O'ng tomonga chap tomoningizga daromad eshiklarini ochasiz. Mahsulotlarni iste'mol qilib ko'rganingizdan keyin ana endi o'rtoqlaringizga reklama qilishni boshlaysiz. Kasal odamlarga yoki qanaqadir odamlarga mahsulotni reklama qilishni boshlaysiz. Undan so'ng yoki tarmoqchilar bilan birga maslahatlashib ishni boshlashingiz mumkin. Ana endi boshida kompaniyaga a'zo qilish uchun avvalambor odam to'plash uchun ozgina hayajon bo'ladi. O'sha hayajonni yengish uchun o'ng tomon va chap tomoningizga o'zingiz tajriba oshirish uchun o'zingizni ota-onalaringiz, aka-ukalaringiz a'zo qilib ko'rasiz. Ana undan keyin struktura ochilishi boshlanadi. Keyin sistemani o'rganganingizdan keyin mana bunaqa sistema qilib ketish kerak ekanda degan mineniya paydo bo'lgandan keyin ana o'shanda siz ishni boshlasangiz bo'ladi. Sizni pastingizga boshlig'ingiz boshlig'ingiz O'zbekistondan a'zo qiladimi, boshlig'ingiz Kanadadan a'zo qiladimi, boshlig'ingiz Xitoydan a'zo qiladimi, o'zbek, Turkiya, Qirg'izistondan a'zo qiladimi, siz pastingizdan tushgan barcha millatdagi a'zochilar sizniki hisoblanadi. O'sha davlatdan kelayotgan daromadlarni ham sizga kompaniya sistemasi sizga yetkazib beradi. Endi bizani kompaniyamiz asosan global kompaniya bo'lganligi uchun xohlagan davlatdan odamlarni a'zo qilish huquqiga egasiz va xohlagan davlatdagi o'sha a'zo qilgan davlatingizdagi odamlarni savdosini evaziga siz o'sha PV-larini sizga kompaniya sistemasi sizga daromad qilib tushirib beradi. Bitta O'zbekistonni o'zingiz davlatingiz, o'zingiz a'zo qilgan odamlaringiz emas, sizni boshlig'ingiz a'zo qiladimi, shogirdlaringiz o'zi boshqa joyga a'zo qiladimi, siz a'zo qilmagan bo'lsangiz ham o'zingiz a'zo qilasizmi, kim bo'lishidan qat'i nazar barchasi sizdan keyingi barcha hammasi sizga tegishli hisoblanadi. Bizni kompaniyamizdagi binar sistemamiz asosan cheksiz bo'ladi. 1 milliard bo'ladimi, trilliard bo'ladimi, o'ng tomonga chap tomoningizga qancha odam a'zo bo'lib tushishidan qat'i nazar, siz bilsangiz bilmasangiz, ko'payishidan qat'i nazar, hamma odam sizdan keyingi odam barchasi sizga tegishlik. Ana endi o'zingiz 300 bonus qilgandan keyin daromad eshiklari ochildi deb aytdigan. Ana endi sizni qo'shningiz qiziqib qolib, o'zini sog'ligi uchun qiziqib, o'zini nomiga, chunki
siz a'zo qilganingizdan keyin mani shaxsiy magazinim bor deb qiziqib mahsulot olishga qiziqib mahsulot olib ko'radi. Ana o'shanda 2 PV'li mahsulot oldi deylik. Misol uchun 10 ming so'm, 20 ming so'm pul sarflab qiziqib olib ko'rdi. Qani qanaqa bo'larkan? Menga bonus tusharmikan? Haqiqatdan bu mani magazinimmi? Deb olib ko'radi. Ana o'shanda 2 PV o'zini magazinidan mahsulot olganini evaziga o'ziga 2 pivi bo'ldi. Qachondir mana 1 oy 2 oy ichidan keyin 4 pivi mahsulot oldi. Ana o'shandan keyin ishlashga qiziqib, bu haqiqiy ishonchli kompaniya ekan-ku. Hamma narsani o'zim ko'rib borarkanman-ku. Telefon orqali, onlayn orqali zo'r ekan-ku. Deb o'zining nomiga 100 pivili mahsulot oldi. Ana o'shanda keyin sekin vaqtlar o'tib ishlash boshlayotgan o'sha Kanadadagilar ishlaydimi ishlamaydimi o'zining nomiga 80 PV'li mahsulot oldi. Yo Xitoyda 100 PV'li mahsulot oldi deylik, ha? Keyin O'zbekistonda 80 PV'li mahsulot oldi. Misol uchun Hemoxim 2 ta olmoqchiman, dadajonim kasallar, o'shalar nomiga o'shalarga men mahsulot olib bermoqchiman deb sog'liklari uchun o'ziga mahsulot oldi, o'zining nomiga. Siz ularni majburlaganingiz yo'q. O'zining nomiga mahsulot oldi, qiziqib oldimi, majburlikdan oldimi, qanaqadir o'zi xohishi bilan mana menga mana shu mahsulotlarni yaxshi ko'raman deb oldimi? Ana sekin har bir odam o'zining nomiga mahsulot olganini evaziga siz majburlamasangiz ham olganini evaziga sizga bonus tushib boradi. Ana endi eng pastda qirg'izistonlik odam 70 PV'lik mahsulot oldi deylik. 70 PV'li mahsulot oldi. O'sha 70 PV bunga ham boradi, bunga ham boradi. Bunga ham boradi. Bunga ham boradi. Sizdan keyingi 100-chi tepadagi odamga ham boradi. Sizdan keyin sizga ham boradi. O'sha PV'li hammasiga yetib boradi. Lekin bu PV'li bunga borsa ham, bunga borsa ham, bunga borsa ham hammasi daromad oladimi degani emas. Qachonki ular ham bu tomoniga odam a'zo qilib, xuddi sizga o'xshab ikki qo'l qilib ishlab ketsagina ana o'shanda bular ham daromad ola oladi. Bitta qo'ldan hech kim daromad ola olmaydi. Endi bu tomoningizdan odamlar o'sha aktiv bo'lib ishlab ketdi. Boshlig'ingiz bilan sizni qo'lingizdagi odamlar aktiv bo'lib ishlab ketdi. Endi bu tomoningizdan o'zingiz a'zo qilgan, shogirdingiz a'zo qilgan, shogirdingiz shogirdlari a'zo qilgan odamlar endi o'zining nomiga 28 PV'li mahsulot oldi. Bunisi 320 PV'li mahsulot oldi. Bunisi 100 PV'li mahsulot oldi. Bunisi 90 PV'li mahsulot oldi. Bulisi 20 PV'li Norvegiyadagi okangiz, institutda o'qiyotgan okangiz norvegiyalik odamni a'zo qilib o'sha odam nomiga shuncha 200 PV'li mahsulot oldi deb tasavvur qilaylik. O'sha PV'li 320 PV bunga ham keladi. Bunga ham keladi. Bunga ham keladi. Bunga ham keladi. I sizgacha keladi. Uzr. O'zbekistonga seminarga borib kelgandan keyin tomog'im mana shu yaxshi bo'lmayapti qandaydir. Ana endi bu PV'li hammasi qo'shilib plus bo'lib qo'shilib men bu 320-chi kezurda 28 PV 28 PV plus 100 PV buni o'zini shaxsiy PV'siga qo'shilmaydi. Daromad olish PV'siga qo'shiladi bu. Bunga. Bundan keyin bunikini bunga qo'shiladi. Keyin endi men bu 28 100 PV qo'shilib men bu 90 plus 28 plus 100 PV bo'lib bunga o'zining shaxsiy PV'siga qo'shilmaydi. Bularni olayotgan mahsulotlar shaxsiy PV'siga qo'shilmaydi. Daromad olish PV'siga qo'shiladi. Daromad olish sistemasiga qo'shiladi. Endi xuddi mana shu 3 ta PV'li qo'shilib bunga ham boradi. 20 PV oldimi? 20 PV'li qil, o'zini shaxsiy PV'sini 20 qildimi? O'sha 20 PV qo'shilib 90 PV plus 28 PV plus 100 PV. Ana endi sizga qo'shilib
Siz o'zingizni shaxsiy PV'ingiz qo'shilmaydida, o'ng tomon va chap tomondagi kelayotgan PV'li 300 da. Atomini shartlarida 300 da 300 PV bo'lsa, sizga 75 dollar 75 dollar daromad chiqadi. Qachonki o'zingizni 300 PV qilib o'ng tomoningizdan kelayotgan mash har bir odamlar o'zi siz majburlamasangiz ham o'zini nomiga mahsulot olish evaziga o'ng tomoningizda 300 PV, chap tomoningizda hammasi bir bo'lib kelayotgan PVlar 300 bonus bo'lsagina sizga 75 dollar daromad chiqadi. Siz o'zingiz shaxsiy cho'ntagingizdan pul sarflab emas, har bir odamga magazin ochib berganligingiz evaziga o'sha o'zini magazinidan mahsulotlarni olish evaziga sizga tekindan kompaniyani sistemasi sizga daromad ajratib beradi. Siz o'zingiz pul sarflasangiz, bitta maoshi o'ng tomoningizga siz 1000 dollar pul sarflashingiz kerak, chap tomoningizga 1000 dollar pul sarflashingiz kerak. O'shaning uchun mahsulotni maqtash evaziga reklama orqali har bir inson o'zini nomiga mahsulotlarni olish evaziga sizga 300 bonus bo'lib to'plansagina sizga 75 dollar daromad chiqadi. Bu 75 dollar daromadni odamlaringiz milliard bo'lib ko'payayotganini evaziga mahsulotlarni reklama qilib maqtab odamlarni har bir odamlarga bizni magazinimizdan mahsulot ol, bizni naqamizdan mahsulot ol, sog'ligingiz uchun bizdan mahsulot ol deb reklamani kuchaytirishingiz evaziga har kunlik og'zaki reklamangiz orqali hamma bonuslar yig'ilib soatini soatiga, kunini kuniga, oyini oyiga haftasini haftasiga qo'yib sizga daromad olasiz. Xohlang buni odamlaringiz ko'payib siz soatiga olishingiz mumkin 75 dollarni. Xohlang buni bir haftada bir marta erishishingiz mumkin. Odam ko'paygan sari o'zi 4 soatda bir, keyin yana odam ko'paysa 2 soatda bir, yana odam ko'paysa 1 soatda bir, yana odam ko'paysa 6 soatda bir, yana odam ko'paysa 4 soatda bir, yana o'ng tomon chap tomoningizdan mahsulot oladigan odamlar ko'paysa 2 soatda bir, 1 soatda bir yoki bo'lmasa sekundda bir to'q qilishingiz mumkin. Hammasi reklama va pastingizdan odamlar ko'payishi evaziga savdo qiladigan odamlar ko'payishi evaziga sizga 300 bo'lsa siz hech qanday pul sarflamasdan tekindan bonuslarni yig'ib borasiz. O'ng tomoningiz chap tomoningizda tekindan bonuslarni yig'ib borish evaziga sizga kompaniya sistemasi tepada turganligingiz uchun o'ng tomon chap tomoningizni teng olib ketganligingiz uchun sizga kompaniya har soatdami xohlagan siz o'zingiz to'plagan balans to'ldirgan vaqtingizdagina сразу 75 dollar tushirib beradi. O'sha 75 dollar haftasiga to'planib har seshanba kuni 75 dollar balkim 10 marta 75 dollar qilarsiz balkim 2 marta 75 dollar qilardirsiz haftasiga. Har seshanba kuni sizga seshanba kuni daromad tushirib beradi. Har seshanba kuni o'sha 75 dollar. Masalan, o'ng tomoningiz chap tomoningizga 300 balansla to'planib, kunlik balans to'plandi deylik, yopmasam 6 soatda bir to'plandi deylik. Ana o'shanda sizga har seshanba kuni 750 o'sha anaqaga qarab, o'sha 300 deb to'plaganingizga qarab 750 1200 dollar yo'lmasam 300 120 180 o'sha harakatingizga qarab 75 dollar sizga har seshanba kuni o'sha 75 dollar to'plab haftasiga tushirib beradi. Ana endi biz birinchi etapga ko'tarilish uchun nima qilishimiz kerak degan savollar tug'iladi. Birinchi etapga ko'tarilishingiz uchun siz o'zingiz odamlarni ko'paytirib, o'zingiz yo'lingizga odamlarni ko'paytirib emas, shogirdingizga aytasiz. Shogirdingiz ham o'zini bu tomoniga yo'l ochadi. Bu tomoniga yo'l ochadi. Bu tomonigacha alohida o'ziga yo'l ochishni boshlaydi.
alohida o'ziga yo'l ochishni boshlaydi. Buni ham bu shogirdingiz ham yulduz hisoblanadi. Yulduz qilib qo'yasiz, o'sha shogirdingizni bu tomoniga siz birgalikda odam olib ketyapsiz. Xohlang o'zi odam a'zo qilsin, xohlang kimdir odam a'zo qilsin. Endi o'sha odamlar ham mahsulotni savdo qilishni boshlaydi. Savdo qilishni boshlaydi, o'zining nomiga mahsulot olishni boshlaydi. Mahsulot olishni boshlaydi. O'zini magazinidan o'zini nomiga mahsulot olishni boshlaydi. Qaysi davlatda bo'lishidan qat'iy nazar, xohlang student bo'lsin, xohlang shu 18 yoshdan 100 yoshgacha bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana endi shogirdingiz bu tomondan ajralib chiqdi. O'zingizni shogirdingiz bo'lib ajralib chiqdi. Maoshidan kelayotgan daromadlar ham qo'shilib sizgacha boradi. Mana shu shogirdingiz o'zini 300 bonus qildi. Shogirdingiz o'zini 300 bonus qilsa, siz shogirdingiz o'zini 300 bonus qilganini evaziga siz bir marta 75 dollar daromad olasiz. Bu tomondan ham xuddi o'shandoq shogirdingiz tayyorlasangiz. Xuddi o'shunaqa shogird ishlashni boshlayman desa, bu tomondan, bu tomondan shogirdingiz ishlash boshlaganini evaziga sizga o'zini 300 bonus qilsa, bu shogirdingiz ham o'zini 300 bonus qilib, bu tomondan ham o'zini 300 bonus qilsa, ikkita yulduz ish, o'zini 300 bonus qilsa, siz bir marta 75 dollar daromad olasiz. Agar bittasi 300 bonus qilsa-yu, bunisi 300 bonus qilmasdan hali 280 da 280 umtimollari bo'lsa, sizga bu tam manulladan kelayotgan daromadlarni ungacha olib turasiz. Bu tomonda ishlayotgan odamni evaziga. Ana endi bu shogirdingiz sizni o'zingiz bo'lib mahsulotlarni maqtab, bu qilib man bir 75 dollar daromad olay deb o'ng tomoniga 100 PV'li mahsulot oldi. Bu odam bu ishlashni boshlayman degan, bunisi ham 100 PV'li mahsulot oldi. Bunisi ham 100 PV'li mahsulot oldi. O'sha 100 PV'li qo'shilib bu liderni chap tomoniga 300 PV bo'ldi. O'shanda yana bir marta siz daromad olasiz. Endi bu tomonidagi siz bilan shogirdingizni qo'lida bu tomonida bu a'zo bo'lganda evaziga hali o'zini 300 bonus qilmaganda, lekin bu tomonda 320 bonus qilgan indoneziyalik odam bo'lgan. O'sha 300 bonus ham bu odamni kutib turgan bo'ladi. Kutib turgan bo'ladi. Bu tomoniga 300 PV qilsa, o'sha eski 320 PV'li mahsulot olgan odamni bonusi bularni kutib turgan bo'ladi. Bular bu tarafda 300 bonusga ega bo'lgan bo'ladi. Ancha oldin. Bu ham o'lmasdan bularni kutib turadi. Ana o'shanda bitta odam bir marta 75 dollar daromad oladi. 75 dollar daromad oladi. O'sha 75 dollar daromadni bir marta olganini evaziga siz 300, 300, o'zini 300 qilganini evaziga siz bir marta daromad olasiz. Eng tepadagi lider. Ana endi bu lider ham xuddi shunaqa 100 PV 100 PV'li mahsulotga ega bo'ldi. И bu tomonda yana bitta lider yaratib 100 PV mahsulot oldi. Endi bu tomonida Turkiyada 70 PV'li mahsulot olgan kimdir? Turkiyada 70 PV'li mahsulot olganda, Qirg'izistonda 70 PV'li mahsulot olganda, Turkiyada 230 PV'li mahsulot oldi. 30 PV'li mahsulot oldi.
Bu odam bu tomoniga odam a'zo qilmasdan oldin o'zi a'zo bo'lganini evaziga ham buni pastida bo'lganligi uchun ham bu o'zi 300 PV buni kutib turgan bo'ladi yillar davomida, oylar davomida, kunlar davomida. Chunki bu a'zo bo'lgandan keyin buni pastida a'zo bo'lganligi uchun buni pastida a'zo bo'lganligi uchun bu 300 PV tayyor buni kutib turgan bo'ladi. Faqat bu tomoniga odam a'zo qilib bu tomoniga 300 PV-lik mahsulotlarni odamlarni birgalikda ishlaymiz deb harakatni boshlagani uchun bu tomondan 300 PV yaratdi va o'zini 300 bonus qildi. Chunki daromad olish uchun o'zini 300 bonus qilish kerak. O'shanda daromad olish eshiklari ochiladi. Ana o'zini 300 bonus qilmasdan turib bu tomonda deyarli 300 bonusda turgan, kutib turgan bo'ladi. Bu bonuslar o'sha kutib turadi, o'lmasdan kutib turadi. Qachonki siz bu tomoningizni ishlab ketsangiz, o'sha bonuslardan bir marta siz 75 dollar daromadga ega bo'la olasiz. Ega bo'la olasiz. Ana o'shanda siz asta sekinlik bilan yana odam ko'paytirish evaziga bu tomoningizda shogirdingiz bitta sizga yordam beradigan ishlab ketgan shogirdingiz bitta bo'lsa, bu tomoningizda ishlab ketadigan shogirdingiz bitta bo'lsa, siz yarim seyilji masterga chiqasiz. Ishlab ketgan odamlar bo'lganini evaziga yarim seyilji master bo'lasiz. Ana endi bu tomonda PV'lari juda ham ko'pdi. Bu eng tepadagi odamga aytasiz. Juda ham sani pastingda odam ko'p. Ishlab ketgan odamlar ham уже chiqdi. Ishlashni boshlashing kerak. Bu juda ham oddiy binar sistema emas. Cho'ntagingdan pul sarflamasdan reklama orqali odamlarni ko'paytirish orqali daromadga erishasan. Deb bu odamni rosa qiziqtirib ishlashga majburlab ishga kirgizib yubordingiz. Ana uni o'shanda u ham xuddi mana o'ziga ishi boshladi i mahsulotni reklama qilishni boshladi. Bu ham mahsulotni reklama qilishni boshladi. Bunda ham xuddi shu 100 PV xohlagan summalik, xohlagan PV-li mahsulotlarni biz endi oddiy hisoblab 100 PV 100 PV xuddi shunaqa odam bu tomondan yana ajralib chiqsa, eng tepadagi odam ajralib chiqsa, bu tomonda ham yana xuddi o'shandoq shogird chiqsa, siz endi mahsulotni sotmasdan, ishlamasdan faqat seminar o'tkazib yursangiz bo'laveradi. Yangi kirgan ishlashga kirgan odamlarga sotuvchilikka berib o'zingiz seminar o'tkazib, men bu mahsulotni reklama qilib, qanday olish sistemasini ko'rsatib aylanib yuraverasiz. 100 PV 100 PV 100 PV mana endi xuddi shunday sizni pastingizda ishlab ketadigan ikkita odam bo'lsa, siz to'liq seyilji master bo'lasiz. Siz to'liq seyilji master bo'lib, bular bilan kelishasizki, 15 kun ichida biz birgalikda mana seyilji master qivoringda, keyin har bir liderga seyilji masterlikka o'taman. Mani birinchi seyilji master qivoring, keyin har bir liderga seyilji masterlikka o'taman. Mani seyilji master qilish uchun 15 kun ichida 12 ming dollarlik mahsulot olish kerak bo'ladi. 12 ming dollarlik mahsulot 6 ming dollar bu tomonga sarflasangiz, 6 ming dollar bu tomonga sarflasangiz 12 ming dollar sarflab siz seyilji master, haqiqiy seyilji master bo'lasiz. Seyilji master sizga diplom beradi. Birinchi pog'onaga ega bo'lasiz, birinchi pog'onaga. Birinchi pog'onani egallaysiz. Endi o'sha 12 ming dollar pulni o'zingiz sarflamasdan bu ishlayotgan seyilji masterlikka harakat qilayotgan odamga 3000 dollarlik mahsulot olasan deysiz. Bunga 3000 dollarlik mahsulot olasan deysiz. Bunga 3000 dollarlik mahsulot olasan deysiz. Bunga 3000 dollarlik mahsulot olasan deysiz. Ana o'shanda 12 ming dollar bo'ladi. Qolgani bu tomondan eng oxirgi odamni nomiga mahsulot olsangiz
bu ham yarim seyilchi master bo'ladi, bu ham yarim seyilchi master bo'ladi. Eng oxirgi odam nomiga mahsulot olsangiz, eng oxirgi odam nomiga mahsulot olsangiz, bu ham seyilchi master bo'ladi. Bu ham siz bu betdagi eng oxiridagi PV'lar hammaga boradi. Eng oxirgidagi PV hammaga boradi, faqat har bir lider o'zini tomoniga bonus yig'ish kerak bo'ladi. Ana o'shanda o'sha pulni bu tomonga sarflaydi. Bu tomondan o'zi kelaveradi, mana bu katta yo'ldan o'zi kelaveradi. Faqat kalta tomoningizni to'ldirib tursangiz, ana o'shanda boshlig'ingiz sales master bo'lganda betdagi bitta odam 500 dollar oladi. Boshlig'ingiz sales master bo'lish evaziga siz 500 dollar daromadga ega bo'lasiz. Bular ham 500 dollar daromadga ega bo'ladi. Yarim sales masterlar 500 dollar daromadga ega bo'ladi. Bular ham 500 dollar daromadga ega bo'ladi. Yarim sales master. Bular ham 500 dollar daromadga ega bo'ladi. Yarim sales masterlar. Masterlar. Endi bu boshliq 2,5 ming dollarga ega bo'ladi. 12 ming dollar sarflab, 12 ming dollar sarflab 500 dollar 500 dollar oladi. O'sha faqat biz sales master bo'lishingiz evaziga faqat o'sha sales master pulini siz olmaysiz. Sales master bo'layotganingizda bu boshlig'i, bu shogirdingiz ham 500 dollar oladi. Bu ham bitta oladi, bu ham bitta 500 dollar oladi, bu ham bitta 500 dollar oladi. Siz 2,5 ming dollar olasiz. 2000 4000 siz 2,5 ming dollar olsangiz, o'sha pulingizni yarmi deyarli 6. O'sha 4000 deb tasavvur qilaylik, 4000 dollar deb tasavvur qilaylik. O'sha 4000 dollar sizga qaytib keladi. Ham sales master nomiga ega bo'lasiz. Ham bu shogirdlaringiz bittadan 500 dollar oladi. Ham o'sha 500 dollar orasidan ishlayman degan odamlar bonusga ega bo'ladi. Har tomonlama sizga pulingiz. Keyin bitta sales master diplomini olganingizdan keyin bemalol Koreyaga kelib ketish promotioniga yutib olasiz. 10 kunlik sayohatga kelasiz, undan keyin o'zingiz shaxsiy holatda sales master bo'lganingizdan keyin Koreyaga bemalol seminarlarga o'zingiz shaxsiy holatda, erkin holatda kelib ketib, yana xuddi mana shunaqa ikkita o'ng tomondan, ikkita chap tomondan ikkita mana shunaqa odamlarni yana 100 tasini tayyorlashga harakat qilasiz. Ana 100 tasini tayyorlashga harakat qilsangiz, ana o'shanda o'zingiz bilmagan holatda 10 ming dollar, 20 ming dollarga bemalol chiqasiz. O'zingiz pul sarflab emas, har bir reklama orqali, har bir odamlarni daromadga kirish orqali, har bir odamlar sales master bo'lish orqali siz asta sekinlik 10 ming, 15 ming, 20 ming dollarlarga chiqaverasiz. Bu siz o'zingiz sales master bo'lganingizdan keyin bularni sales master qilasiz. Bular o'shanda 1000 dollar daromadga ega bo'ladilar. Bular ham o'sha 2,5 ming dollarga daromad ega bo'ladi. Ana o'shanda birdaniga o'ng tomon, chap tomoningizni sales master yaratsangiz, siz birdaniga diamond master avtomatikki sales master bo'lib, diamond masterlikka ko'tarilib, sizni daromadingiz 10 ming dollar daromadga ko'tariladi. 6 mingdan 10 ming dollar daromadga ko'tariladi. Bitta odam sales master bo'lishiga. Ana o'shanda ikkita odam, mana sales master bo'laman, o'zim rasxodni o'zim qilaman deb ikkita o'ng tomoningizdan, ikkita chap tomoningizdan sales masterlar chiqsa, siz сразу 10 ming dollarlik, 4 mingdan 6 mingdan 10 ming dollar emas, сразу 10 ming dollarlik daromadga ega bo'lib diamond master nomini olasiz. Diamond master bo'lganingizdan keyin bu shogirdlaringizni o'z-o'zidan kelaveradi. Bemalol bularni bilan birgalikda Koreyaga borib kelaverasiz. Ana o'shandan keyin xuddi shunaqa odamlardan yana 4 ta bo'lsa siz ana o'shanda siz Sharonoz master bo'lasiz. Oyiga 15 ming dollar oladigan Sharonoz master bo'lasiz. Siz o'zingiz pul sarflashingiz evaziga emas, o'zingizga o'xshagan odamlarni yaratib, o'zingizga o'xshagan liderlarni tayyorlab, mijozlarni ko'paytirib, mahsulotlarni reklama qilib, seminarlarni o'tkazish evaziga keladigan daromad. Endi tushungandirsiz, ha? Endi tushuntira oldim deb o'ylayman. Savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Cheksizlikdagi kelayotgan daromadlarni evaziga biz daromad ko'ramiz. Mijozlarni savdosini evaziga.